Yil dasturi to'g'risidagi prezident farmoni loyihasida 2024-2025 o'quv yilidan boshlab o'rta maktablarda ona tili va adabiyot hamda tarix fanlardan tegishli sertifikatga ega bo'lgan o'qituvchilarga 50% miqdorida ustama to'lanishi taklif etilgan. Bu zo'r xabar, ammo undan ham zo'r yangilik 1-fevral kuni davlatimiz rahbari tomonidan pedagogning maqomi to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunining imzolanishi bo'ldi. Ushbu qonunda pedagoglarning huquqlari, majburiyatlari, faoliyatining asosiy kafolatlari, mehnatiga yarasha haq to'lash, rag'batlantirish va ijtimoiy himoya qilish tamoyillari mustahkamlab qo'yildi. Endi o'qituvchilar hududlarni obodonlashtirish va qishloq xo'jaligi ishlariga jalb qilinmaydi. Ulardan kasbiy majburiyatlarga taalluqli bo'lmagan hisobotlar talab etilmaydi. Ularga kimningdir o'tmay qolgan tovar yoki xizmatlarni sotib olish majburiyati yuklanmaydi hamda ish haqidan ularning yozma roziligisiz tovar va xizmatlar uchun mablag' ushlab qolinmaydi. Bular xalq ta'limi zahmatkashlarini yillar davomida qiynab, tabir joiz bo'lsa, ta'limning oyog'iga tushuv bo'lib kelayotgan masalalar edi. Endi pedagoglar faqat o'zlariga taalluqli ishlar bilan shug'ullanadi. Asosiy e'tiborni o'quvchilarga chuqur bilim berishga qaratadi. To'g'risini aytganda, keyingi yillarda prezident g'oyasi asosida mamlakatimizda maktab ta'limiga e'tibor kuchaydi. O'qituvchilar va o'quvchilarni qo'llab-quvvatlash uchun bor imkoniyatlar safarbar etilmoqda. Ayniqsa, yoshlarga xorijiy tilda ta'lim berish jarayoni mutlaqo yangi bosqichga ko'tarilyapti. Masalan, davlatimiz rahbari O'zbekiston Respublikasi davlat mustaqilligining 32 yilligiga bag'ishlangan tantanali marosimda yangi o'quv yilidan respublikamiz maktablarida xorijdan maxsus taklif etilgan 500 nafar ingliz tili mutaxassislari dars berishini aytgan edi. Men doimo ta'lim, ta'lim, ma'lum, ma'lum deb ta'kidlashim bejiz emas. Chunki ta'limni rivojlantirmasdan turib yuksak taraqqiyotga erisha olmaymiz. Har qanday muammoning yechimi ham, ertangi kunimizni hal qiluvchi omil ham shubhasiz ta'limdir. Yangi o'quv yilidan respublikamiz maktablarida xorijdan maxsus taklif etilgan 500 nafar ingliz tili mutaxassislari bolalarimizga dars beradi. Boshlang'ich sinf o'quvchilari ilg'or xorijiy tajriba asosida ishlab chiqilgan yangi dastur va darsliklar bo'yicha o'qiy boshlaydilar. Xo'sh, amalda vaziyat qanday bo'ldi? Davlatimiz rahbari aytgan xorijlik o'qituvchilar mamlakatimizga kelgani, xorijlik pedagoglar o'zlari biriktirilgan maktablarning yuqori sinf o'quvchilariga dars o'tayotgani qanday amaliy natijalar bermoqda? Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan xorijiy davlatlardan taklif etilgan 500 nafar chet tillari o'qituvchilari bugun mamlakatimizdagi umumta'lim maktablarda dars berish jarayonlarini boshlagan. Bu yangi tizim haqida til egalari, mahalliy pedagoglar, o'quvchilar va ularning ota-onalari qanday fikrda? Sharhimizda dastlabki erishilgan natijalarni ularning fikrlari misolida tahlil qilamiz. Yuqori salohiyatga ega xorijiy pedagoglar, chet tillarda ravon so'zlashayotgan minglab yoshlar, o'z pedagogik mahoratini rivojlantirib borayotgan mahalliy o'qituvchilar. Bir so'z bilan aytganda, ilm-fanda yuqori marralarni zabt etishga mo'ljallangan tashabbus. Davlatimiz rahbarining uzoqni ko'zlab amalga oshirayotgan bu strategiyasi qisqa davrda o'z mevalarini berishni boshladi. Basam Yelagis, Uchtepa tumanidagi 251-chi maktabda ingliz tili fanidan dars bermoqda. Xorijiy davlatlardan chet tili o'qituvchilarini jalb qilish loyihasi juda samarali, deydi britaniyalik pedagog. Well, actually I do agree definitely with this project. Xorijiy davlatlardan chet tili o'qituvchilarini jalb qilish siyosati juda samarali. Biz bu orqali o'quvchilarga xalqaro metodlar asosida darslarni o'tayapmiz. 80% o'quvchining darslarga jiddiy yondashayotganini ko'ryapman. Masalan, ular darsdan tashqari oldimga kelib, men bilan suhbatlashadi va mashg'ulotlarni ham birga bajaramiz. Maktab fanlarini o'rganish bilan bir qatorda bugun ularga ingliz tilini mukammal o'rgatish kelajakda ko'plab imkoniyatlar beradi. Chunki bugungi kunda ingliz tilini yaxshi bilsangiz, sizda butun dunyo ilmini o'rganish imkoniyati bor. Shaxsan men bu loyihaning o'z samarasini berishiga ishonchim komil. Natija bermoqda ham.
Lekin katta samaradorlikka erishish uchun kamida 4 yil kerak. Chunki biz buni noldan boshladik. Aslida biz Finlandiya tajribasini olib kirdik. Ular ham xuddi shunday qilishgandi. 48 ta xalqaro ingliz tili o'qituvchilarini ta'lim tizimiga kiritdilar va vaqt o'tishi bilan bu o'z natijasini ko'rsatdi. O'zbekistonda ham ana shunday natijalar bo'ladi. Albatta, mana shunday ambitsiyali harakatlar natijasi o'laroq. Doktor Bassam kelgandan beri bize ko'p narsalarni o'rgatdi. Men juda ham qiziq topgan narsam bu ustoz haqida uni o'rgatish metodlari bo'ldi. Chunki boshqa o'qituvchilarga qaraganda u juda ham yaxshi va osongina bizga tushuntirib beradi. U doimgidek darslarni juda ham qiziqarli qilib oboradi. Masalan, u bizga idiomlar o'rgatadi juda ham ko'p. Men misol idiomlarni oldin bilmas edim. Men bu idiomlarni o'rgangandan keyin o'zimni speechimda men juda ham katta o'zgarishni sezdim. Yillar boshida ochig'ini aytsam, men juda ham yaxshi gapira olmas edim. Ingliz tilini qiynalardim. Qachonki mana shu o'rtoqlarim bilan harakat qilgan paytim muammolar bo'lardi, grammatikaviy xatolar bo'lardi, bu narsa takror bo'lardi. Keyin men doktor Bassam bilan shu darsdan kelgan ozgina to'g'rilik qilardi, lessonlar bo'lardi, ozgina special lessonlar ushlarga qo'shilib, men keyin o'zimni speakingimni oshirdim. Keyin yana qiynalayotgan narsam bu writing bo'lardi. Writingni doim qiynalardim, umuman lekin birga ishlarim, u menga vocabularni o'rgatdi, yangi strukturalarni o'rgatdi, keyin undan ham juda katta o'zgarishlar sezdim. Avvalambor prezidentimiz tashabbuslariga rahmat aytib qolaman. Mana shunday xorijiy o'qituvchidan til olish baxtiga muyassar bo'lganimdan xursandman. Xorijiy ustoz bizga dars berayotganidan beri bizani speakingimizda o'zgarish kuzatildi. Tilni o'rganish yana ham oson bo'lyapti. 100% ingliz tilida o'tiladi. Xorijiy o'qituvchi kelganidan beri tushunishim 60% bo'lsa, gaplashganimdan keyin 30% yoki 35% ga oshdi deb o'ylayman. Ingliz tilida eshitib turib, xuddi ona tilimdek tushunadigan bo'lib qoldim. Doktor Bosamning o'zlarini maktabda ochgan to'g'rilari bor. Ularga qatnashib bilim darajamizni oshirishga harakat qilamiz. Xorijiy ustozlarni mamlakatimizga kelib, bolalarimizga bilim berishlaridan juda ham minnatdormiz. Chunki bolalarimizning bilim darajalari oshib boryapti-da, ingliz tiliga yana ham qiziqishi ortyapti. Men masalan o'zim farzandimni timsolda ko'rganman bu narsani. Lug'at ustida ko'p ishlaydi, bilimlarini men bilan o'rtoqlashadi. So'z boyligi ortib bormoqda. Men o'g'lim shaxsan mana shu yildan boshlab turib o'sha ingliz tiliga bo'lgan mehrim, muhabbatim deymiz. O'zgarish ancha sezildi. Men o'zim ham pedagogman. Ular bilan muloqot qilgan vaqtimizda ham ancha o'sish bor. Ya'ni bu o'sha xorijiy mutaxassislar jalb qilish oqibatida. Eng katta sarmoya farzandlaringizga ta'limga berilgan sarmoya deb hisoblayman-da. Muhtaram boshimizga katta minnatdorchilik bildiramiz mana shu ta'lim sohasida islohotlariga. O'g'lim ham hozirgi kunda o'qituvchi bo'lish o'z niyatida. Uchtepa tumanining chet tillariga ixtisoslashgan maktabda faoliyat boshlagan ingliz tili fan o'qituvchisi nafaqat o'quvchilarning xorijiy til ko'nikmalarini rivojlantirish, balki mahalliy o'qituvchilarning pedagogik mahoratini oshirishda yaqindan yordam berib kelmoqda. Divya Kunathatathil Uchtepa tumanidagi 14-chi maktabda ingliz tilidan dars bermoqda. Uning ta'kidlashicha, xorijlik o'qituvchilarga investitsiya kiritib ta'limning rivojlantirilayotganligi natijasi omadli bo'ladi. I'm extremely part of Uzbekistan's new project education system. Men O'zbekiston ta'lim tizimidagi yangi loyihaning bir qismiman. Dunyo bo'yicha 500 nafar o'qituvchilar tashrif buyurishgan. Biz hindistonliklar 15 nafarmiz. Mamlakatingizda ta'lim tizimi rivojlanyapti va men natijalarni kuzatib quvonyapman. Men dars jarayonimda o'quvchilarga lug'atlarni turli xil interaktiv metodlar, o'yinlar orqali o'rgatib boraman. Maqsadim o'quvchilarning ingliz tili ko'nikmalarini rivojlantirish orqali nufuzli universitetlarda tahsil olishlariga o'z hissamni qo'shish. Teachers from all over the world are very grateful to the president of Uzbekistan. Butun dunyodan xorijlik o'qituvchilarga investitsiya kiritib ta'limni rivojlantirayotgan O'zbekiston Respublikasi prezidentidan minnatdormiz. Bilamizki, prezidentingiz ta'lim tizimini rivojlantirish maqsadida turli tashabbuslar, loyihalar joriy qilmoqda. Biz shu loyihalardan birida ishlamoqdamiz va natija omadli bo'ladi. Umid qilamizki, tez orada O'zbekiston rivojlangan davlatlardan biri bo'ladi. Zam maktabga Hindistondan Divya o'qituvchimiz keldi. O'quvchilar asosan ingliz tili, rus tiliga juda ham qiziqadi. Divya ustoz bizga dars o'tayotganlarida asosan dars qo'llanmalar ishlaridan foydalaniladi. Speakingni oshirish, ya'ni lug'atlardan ham, vocabulary'dan ham foydalanadi. Interaktiv usulda bizga bu darsda o'tiladi. Bizga bu juda ham yoqdi. O'quvchilar darsdan tashqari ham biz bilan speakingni oshirish uchun gaplashyapmiz. Prezidentimiz bizga shunchalik ishonch bildirganlar uchun, shunday sharoit yaratib berganlar uchun ularning ishonchlarini oqlashga harakat qilamiz.
va o'z xizmatlarimizni aytib qolamiz. Kelajakda men ham ingliz tili fanidan o'qituvchi bo'lmoqchiman. Prezidentimiz tomonidan respublikamizga chet davlatlardan, ya'ni ingliz tilida gapiruvchi mamlakatlardan professional o'qituvchilar jalb qilingan. Ko'zlanayotgan asosiy maqsad ingliz tilini yanada rivojlantirish va ingliz tilini davlatimizga olib kirish orqali nafaqat ingliz tili sohasini balki boshqa sohalarda ham o'sishni mo'ljallangan siyosat deb hisoblayman. Ingliz tili o'qituvchilari bilan master klasslar tashkil qilib, bizga ham o'zining non-anaviy usullarda dars o'tish texnikalari bilan bo'lishmoqda va bu bizni pedagogik jihatdan o'sishimiz uchun ham katta yordam beryapti. Toshkent shahridagi 207-chi maktabda ham bugun chet tillari zamonaviy metodologiyaga asoslangan metodlarda o'tilmoqda. Renansi Sunaguyu Bunuan Mirzo Ulug'bek tumanidagi 207-chi maktabda ingliz tili fanidan dars bermoqda. Yangi tashabbus eng avvalo chet tillarida so'zlasha oladigan malakali kadrlarni ko'paytirish imkonini beradi, deydi filippinlik o'qituvchi. First of all, I'd like to commend the hard work of your dear president for Prezidentingizning bu boradagi mashaqqatli mehnatini alohida qayd etishim kerak. Yangi tashabbus eng avvalo chet tillarida so'zlasha oladigan, muayyan sohada malakali mutaxassis bo'lib yetishadigan salohiyatli kadrlarni ko'paytirish maqsadida amalga oshirilmoqda. Shu bois prezident tobora ko'proq ingliz tili o'qituvchilarini jalb qilmoqda. Biz esa o'quvchilarimizga ingliz tilini yaxshi o'zlashtirishlari uchun o'z hissamizni qo'shishga harakat qilyapmiz. Bu maktabdan ajoyib taassurotlar oldim. Talabalar o'qituvchidan maksimal bilim olishga harakat qiladilar. Ularning aksariyati allaqachon IELTS sertifikatiga ega. Nutq qobiliyatini yaxshilashga yordam beradigan darsdan tashqari qo'shimcha mashg'ulotlarimiz ham bor. Prezidentimiz yaratgan imkoniyatlari, ya'ni chet eldan keladigan ustozlar, o'qituvchilar davlat maktablariga tashrif buyurishlari bizga juda katta imkoniyatlar yaratib beradi. Chet eldan bizning maktabga tashrif buyurgan o'qituvchi bizga dars berayotganlari uchun bizning qiziqishimiz ancha ortgan. Chunki biz faqat so'z yodlash yoki har xil iboralarni yodlash emas, balki yangi metodlarda ingliz tilini o'rganishga harakat qilamiz. Bu maktabda 3 farzandim ta'lim oladi. Juda katta o'zgarish ko'rdim. Farzandlarimda, masalan 6-chi sinf o'g'lim qo'shimcha darsga boradi ingliz tilidan. Kelib aytdiki, menga ingliz tili maktabda ustoz bilan o'tish menga qiziqroq. Oldinlari o'zim majburlab jo'natgan bo'lsam, hozir esa o'zi qiziqib shu darsga ham shoshib keladi maktabga. Shu ustoz bilan ko'proq muloqot qilib, gaplashaydi. Prezidentimizga rahmat. Farzandlarimizni kelajagini o'ylab shuncha harakatlari bekorga emasligini tushunib yetyapmiz. Yashnobodlik o'quvchilarining ham chet tillarini o'rganish jarayonlari aqshlik pedagog orqali olib borilmoqda. Nigel David Wilson Yashnobod tumanidagi 153-chi maktabda ingliz tili fanidan dars bermoqda. Qisqa muddatda maktabimizda xorijiy til o'rganishda yaxshi natijalarga erishgan sinflar shakllandi, deydi aqshlik o'qituvchi. Qisqa muddatda maktablarimizda xorijiy til o'rganishda yaxshi natijalarga erishgan sinflar shakllanadi. Biz ingliz tilida ijodiy ishlar va taqdimotlarni o'z ichiga olgan dastur tayyorlayapmiz. O'ylaymanki, prezident ta'lim darajasini maktablarda chet tillarini o'rganishni yaxshilash niyatida. Biz mahalliy ingliz tili o'qituvchilar bilan ham ishlaymiz. Ular dars davomida biz bilan birga bo'lib, faol yordam berishadi va o'qitishning yangi usullarini o'rganishadi. Bu barcha tomonlarga, ham talabalarga, ham mahalliy o'qituvchilarga foyda keltiradi. Bu esa ta'lim jarayonining doimiy takomillashuviga olib keladi. Men o'zimda juda katta o'zgarish sezdim. Juda ko'p yangi so'zlarni o'rgandik. Native speaker kelishi bizning speaking skill'larimiz oshishiga, so'z boyliklarimiz ortishiga, yana yangi uslublarni o'rganishga gapirishdi. Asosan shu narsadagi yordam beradi ko'ring. Biz bir-birimiz bilan hozir ingliz tilida gaplashishni boshlaganmiz. Birinchi o'rinda ingliz tili men uchun IELTS olish kerak, chunki men IELTS olib, xudo xolisi chet elga o'qishga ketmoqchiman. U yerda xudo xolisi husan bitirib, O'zbekistonga kelgandan keyin o'zimni o'quv markazimni ochmoqchiman. Xorijiy tillarni o'rganish aniq fanlar, tabiiy fanlar, axborot texnologiyalari, bir so'z bilan aytganda ilm fanning har qaysi yo'nalishida yuqori salohiyatga ega yoshlarning sonini oshirishda katta yo'l ochadi. Dasturning davomi sifatida hozir faoliyat olib borayotgan 500 nafar xorijlik o'qituvchilar sonini 1500 ga yetkazish maqsad qilingan. Davlatimiz rahbarining uzoqni ko'zlab boshlangan bu dasturi va unga tikilgan sarmoya ilm fanni rivojlantirish orqali yangi O'zbekiston yoshlari bilan 3-chi Renessans poydevorini qurishdik aniq maqsad sari qo'yilgan fundamental tamal tosh bo'lib xizmat qilishi shubhasiz.